Madinai Munavvarada turibdi, do'stlar. Bularga ham nasib qildi. Chin dildan xursand bo'ldim, do'stlar. Qaranglar. Qaranglarda, hozir chegaradan o'tkazmadi, u qildi, bu qildi, lekin iloji bo'ldi, keldi. Mana. Do'stlar, endi bir narsa fikrladim, qaranglar. Bu dunyodan o'tamiz, hammamiz bu dunyoda abadiy qolib ketmaymiz. Bir kun o'lganimizda, oxiratda Allohim bizdan qani vizang, qani savoblarga to'la vizang, qani desa, nima qilamiz? Yo vatanimizga qaytib kela olamizmi? To'g'irlab keladi. Aytinglarchi. Do'stlar, yaxshi niyat qilinglar. G'iybat, mish-mish qilmanglar. Hozirgi kunda juda ko'payib ketdi. Mish-mish aktiv uchun qilyapti, aktiv uchun bu qilyapti. Qaranglar, mana misol. Bironta narsani ko'ringlarda, mana. Videoga olish mumkin emas degan narsani ko'ryapsizlarmi? Ol deyapti, chiqar deyapti, aktiv uchun kelsin deyapti kerak bo'lsa. Mumkin deyapti, aktiv uchun bo'lsa ham kelsin deyapti. Allohni bu uyi deyapti, do'stlar. Mayli, sizlarga ham nasib qilsa, aktiv deb o'ylasizlar ekan. Nasib qilsa, mana uydan pulsiz chiqinglar, uydan pulsiz chiqib niyat qilib kelinglarchi. Gapiradiganlar. Qaranglarda, sizlar niyat qilinglar bu mana. Allohim, menga ham nasib qil deb yotinglar. Yotsalaring, Alloh beradimi? Niyat qilib amalni ham qilish kerak. Amallar niyatlarga bog'liq, do'stlar. Sizlar kuzatib turinglar. Endi aktiv uchun deyaptiganlar. Men bosyapman, qolganlar bosyapti. Подписчик ko'payib ketdi, million bo'lib ketdi, ko'ra olmaydiganlar. Sizlardan ko'payadi, g'iybat qilib, mish-mish qilmasdan. Men hammaga bosib tashlayapmanmi? Alloh yo'lida. Bir kun o'tamiz, ketamiz. Hamma narsa qoladi, do'stlar, mana. Bu joylar lekin savoblarga to'la joy. Bu yerda nafas olsak, savob yozilar ekan. Do'stim, jannatlarda ko'rishaylik. Keyin, do'stlar, Bilol do'stimizga 10 kun vaqt beribdi. 10 kun ichida chiqib ketish kerak ekan. Bo'lsa, katta jarimasi bo'lar ekan. Inshaalloh, hozir keyingi videolarda payg'ambarimiz ravzalariga kirib, sizlarga salomlar aytamiz. Sizlarning nomlaringdan salomlar aytamiz. Kuzatib turinglar, do'stlar. Bu yoq endi zo'r bo'ladi. Inshaalloh.